Kunda aytmoqchiman, Rossiya shahrida musofir yurgan akalarimiz diqqatiga. Hozirgi paytda provarkalar qattiq bo'lyapti. Bez dokument yurgan akalarimizga kirish xizmatlarimiz bor. Pasportingiz bo'lsa, kilomizga naqd pul ishlab chiroyli savollar qo'yib yurishadiki. Xo'p. Sizlarcha chaqirtirib olaman. Qayerga nech bilib qoldi dedi. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz bo'lsin. Tartamasiz. Omonsiz, tinchmisiz? Tartamayapsizmi? Nima? Kimlar 200 rubldan gapga javob, skidka qilib beraman. Gapimga javob, nechta beraman? Tezkor xabar migrantlar ko'rsin deydi. Shu ani migrant degan joyni o'chirib turib, musofirlar deb bosib qo'yaman. Nis pitsani. O'ta yomon ko'rgan gapimda shu meni. O'ylada bo'lyo. Gap yo'q. Bo'lsa hojilarga olib borasiz. Omin Alloh bo'y. Yor yuz bilan boraylik. Omin. Aga. Kim bilet topdi? Aka qayerga bilet oldingiz? Toshkentga oldim 2-avgustga. 2-avgustga. Xo'p. 32 8 ekan. Ikkinchi nech pulga oldingiz? 15100 so'mga. 15100 so'mga. Akalar, ismingiz nima edi? Bahriddin. Bahriddin aka, o'z qayerdansiz? Qashqadaryo. Qashqadaryo, Go'sh shahri. Tandir, tandir ko'p islomi. Bizga mas'ul sasha tandirlar ish aka. Yo'llaringiz bexatar bo'lsa, Allohga omonat. Davomlimi aka? Davomli. Metro qaysi? Damadedova. Yo'q, mo metro qaysi? Begoya. Begoya, siz Damadedovdan uchyapsizgina. Sog' bo'ling, obbalar. Aka, chichensizlarni rahmatli olaman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Kelmayapsiz. Kilomizga naqd pul ishlab chiroyli savollar qo'yib yurishadiki. Xo'p. Sizlarcha rahmatli olaman. Qayerga nech pulga bilet oldingiz dedi? Farq nimaga Toshkentga 20 sentyabr. Ko'rayapsizmi? 11 mingga 32 ga 8. O'zbekiston oyli 32 kilo. Agar 8 kilo ushlaydi, 11 ming nechpa? 11 ming bo'lsa. 11 ming do'ziga sentyabr oyiga olib nechinchiga oldingiz? 21 mi? 21 sentyabr. Sentyabrni so'rayotganlar mana. O'zbekiston oyollar. Siz ham xuddi shumi? Adashmasam? Shu, shu. Gap yo'q. Agalarim, qaraylar, agalar, o'ta go'zal naqdi. Metro Begavaydamiz, hali ham o'zgarmagan. Shu, shu. Ishonchliman aka. Dastasida eski tomib kelamiz. Eski tomib kelasiz, yuzda qarang, nur yog'layapti. Inshaalloh menga savol tushsaman, niyat qilyapti aka. Gap yo'q, aka. Vaqtingiz olganingiz uchun minnatdor bo'lsin, sog' bo'ling. Keling, aka, endi siz bilan bitta achoq-achoqlik gapni ko'rsatib beraylik. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz bo'lsin. Tarchamasiz. Omonsiz, tinchmisiz? Tarchamayapsizmi? Nima, kelmayapsiz? Yo'qsiz-ku. Ishi bo'lib ketdi. Gap yo'q, ish bo'ldimi? Pulni sotdingizmi? Qachkaladingizmi? Jentra burib ish, katta bolalar mashinasi uyda turibdi. Gap yo'q. Xullas, nima demoqchiman? Vaqtingiz olmayman. Xo'p, qayerga, qachonga deysiz? Toshkentga 17-avgustga, 23-ga 5. 23-ga 5. Nech pul? 11500 so'm. 11500 so'mdaki 15 ming nech pul dedi? 15500. Ah, ular O'zbekiston oyli. Bu akaning qaysi? Toshkent. Nortes, yangi ali aviakompaniya. Akalar esda yo'q, shu aviakompaniya mana chiqarib berman rasmini. O'zbekiston fuqarolariga tegishli aka-ukalarim, Rossiya shahrida musofir yurtda ota-onam, bola-chaqam deb ishlab yurgan aka-ukalarimizga registratsiya xizmatlarimizni taklif qilamiz. Kimdan-kim registratsiya qildirmoqchi bo'lsa, shu ko'pdagi nomeringizga biroz chiqasizlar kerak, kaminani o'zimni shaxsiy nomerim. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. 3 oy bazada turadigan, shu ko'rib turganlar 3 oy bazada turadigan registratsiya qilib beramiz akalar. Qo'ldan kelgancha продление, просрочка, трудовой договор, shunga o'xshash dokumentlar kerak bo'lsa, batafsil ma'lumot uchun WhatsApp orqali chiqinglar yoki unda prямой ofisga kelaverasizlar. Qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Aka-ukalar, xudo xolasa yana shuni o'rnida aytib o'tmoqchiman, kirdi-chiqdi xizmatlarimiz bor. Realning shopirni o'zi bilan telefon qilib, dagavor qilib, olib borib olib kelish xizmatlarimiz ham bor. Nomer telefoniga biroz telefon qilib qo'ysanglar bo'ldi, sizlar bilan har doimda hayot bahmet bo'ldi. O'ta ham arzon narxda 11400 rubldan biletlarni chiqarib yuborgan. Olsanglar bo'laveradi, ishonchli, o'zimiz praktika. Bitta telefon qilib qo'ydirib qo'ydim, yangi, arzon narxda. Ismingiz nima edi? Akbar. Akbar ali, akam bilan dildan suhbat qildik. Rahmat, vaqtingizni ajratganingiz uchun. Lekin mana sirasi kelgandan shu 5 minutda chiqarib berdi, rahmat. Gap ochib nima deb o'ylagandim. Gap yo'q, aka, xudo xohlasa. Soatda keldim, shu chiqib ketdi. O'z qayerdansiz? Jizzax. Jizzax, aka, Jizzaxga mendan salom ayting. Onaxonga salom ayting. Shikolatlarni oldilarmi jiyanlarga? Sog' bo'ling, o'zingiz ehtiyot qiling. Allohga omonat, sog' bo'ladi. Agar shunaqa yaxshi kayfiyat bilan har doim sizlar bilan hayot bahmet maydon akamiz bor ekan. Aka, sizlar qabilat oldingiz, siz yana bitta video tushib qo'ying endi aka. Ba'zi bir kun va surgun ketamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz joyidami? Tarjimasizdan. Bugun barisi shu video tushib ekanlar, soqoli bo'ldi. Hali endi soqol haqida gapirib nima uchun?
sünnetdagi savol inshaalloh qo'yamiz. Nasib men hozir harakatdaman, bilinyapti? Harakatdamanmi? Xo'p, ismingiz nima? Fayoziddin. Fayoziddin aka, qayerdansiz? Qashqadaryo. Qashqadaryo. Sizdan hali Go'sh shahridan, ha? Gap yo'q. Qachonga qayerga biletingiz? Qarshiga. Qarshiga? Birinchi avgust. 12500. 12500 bagaji bormi? Bor. So'raydi-da, ko'rib turibsan, akam so'raydi, bagaji bormi deydi. Bagaj bor. Demoqchiman, ishonch deyman, qanday ishonch? Yaxshi, mas'ul. 12500 1 avgustga uch bilet oldingiz. Bilet oldik, xudo bilsin. Qarshiga. Qarshiga. Qarshilarga kelaman, arzon bilet chiqibdi 12500 rublga. Xullas kelsanglar bo'laveradi. Nomer telefon 8963 763 0707 metro. Metro Begovaya. Metro Begovaya. Gap, akasam bitta chiqasizmi? Keling, keling. Qildingiz telefon. Bu akam, aka assalomu alaykum. Bu akam hozir telefonda ushlab turadi. Va ana shunaqada akini o'zi xolatisi juda mazza qilib gaplashaman. Ismingiz nima edi? Salohiddin. Salohiddin akam, inshaalloh akam bilan sizni quvvat qilamiz. Salohiddin akam. Nima demoqchiman? Ha, bir minut akalar ketsa kerak. Aka, inshaalloh yaxshi e'tiborlar. Ota-onaga salom ayting. Yo, chet elda, chet el emas, Moskvada hayot qayda ukamiz bor, salomat deb qo'ysanglar bo'ldi. Sog' bo'linglar, Allohga omonatlar, yaxshi e'tiborlar. Xo'p, bo'lar. Prosta vaqti nom edimmi? Xo'p, aka, qachonga oldingiz biletsiz? Ikkamiz aka-ukamiz qarshiga oldi. Aytdim, o'g'ishingizni chichisda soqol kelib chiqqan edi. Xo'p, qarshiga oldingiz. Qarshiga oldingiz, bir xil narx. Bir xil narxda. Ikki o'ylar. Kecha olib ketdinglar. Kecha olib ketdinglar-a? Bugun nimaga keldinglar unda? Bugun bu kun o'rtog'iga olgani keldim. Sizga kana ko'rsatib qaysiga o'rtog'i? Mana hozirgi akam. Hozirgi akam. Ukam o'rtog'i. Ha, sizlar hamma bitta joydansizlar-a? Qashqadaryolarga aytinglar, mana shunda ko'pchi go'sh emas, bizga qolmayapti to'g'ri-ku, go'sh. To'g'ri-da? Agarlar hurmatda sizlar Qashqadaryo, Surxondaryo, butun O'zbekiston musulmon ahli sizlar bilan ardongida yaxshi kayfiyatda akalarimiz suhbat qilyapti. Aka, o'zlar ishonchli bel. Ishonchli. Nasib bo'lsa keling. Hali o'rgatmayapman, hali ba'zi. Yo'q, tanishing hamma qolay o'g'limasmi? Asad deydi-da. To'satdan keldik bizlar ham. O'zi kecha to'satdan keldik. Manzilni eshitib, birovlardan so'rab surishtirib keldik-da. Gap yo'q, aka. Birinchi marta olishimiz lekin. Birinchi marta olishingiz. O'zbekim kimdir aka, bu birinchisi emas aka. Manaqada mayda vizitkamiz tugadimi? Yo'q, bo'ldi. Bom, beringni shu o'sha bitta ekran chiqarib yuboraman-da, o'sha turadi. Men pachkasi bilan aytaman, bom, pachkasi bo'qan. Mayi o'z o'qing ekan. Nima deb nomerni o'qing? O'zbekim 24 aviakassa. Nomerni o'qing, nechchi nomer? Bo'lmadi. Telefon raqami? 57 963 761 0707. Ko'rsang, ashni uni bitta WhatsAppga yozsangiz bo'ldi, aka. Shu eng yaqin oshingiz bo'ladi, ashingi. Men buni olib qo'y, o'zbekimga borasan. Meni siz ismingizni aytsang, aka. Gapga javob. Xudo xohlasa tirik bo'lsam aka, hali katta gap emas aka, 200-300 rubl ishda skidka bo'ladi. Inshaalloh. Shu vizitka bilan kelgan insonga bo'ladi, aniq. Esda chiqarmay, shu vizitka bilan kimdan kim kelsa 200 rubldan gapga javob skidka qilib beraman. Gapimga javob, nechta beray? Nechta odamingiz bor? Odam ko'p tanish. Ash odamlar nima qilar? Ash odamlar skidka olib kelsin, 200 so'mdan bo'lganda 10 kishi kelsa 2000 bo'ladi, to'g'rimi? Men aka, mana odamlar bering. Meni skidka bilan borsa 200 rubl skidka deyin. Qanaqa aka, jiyanlar ishkala boradi, 2 kilo, 2 kilo qolib. Mana aka, xullas demoqchiman. Men rahmat, sog' bo'lasiz. Shukr aka, Alloh rozi. Shu skidka bilan kelgan inson 200 rubl skidka. Bugungi videomiz o'ta neobichni, ana to'satdan keldim, akalar referdan olyapman, yana boshqadan oldimni. Shuning uchun to'g'ri tushunasizlar, akalar sizlarga rahmat. Kimga salom aytamiz? Salom aytib qo'ying. Akalarga, mana ishda qolayotganlar, yaxshi ishlar, mening instrumentim tema 10 kunda qaytaman deydigan joylar bo'ladi-ku. Obstaklar diqqatiga. Endilikda Rossiyadan O'zbekistonning 12 viloyatiga yuklarni jo'natish muammo emas. Buning uchun shunchaki ushbu raqamlarga bog'lanib, 1 kilosi uchun atiga 165 rubldan to'lab, yuklarni O'zbekistonning 12 viloyatiga jo'natishingiz mumkin bo'ladi. Donamizga salom yo'llamoqchiman. Sog' bo'lsin. Alloh nasib bo'lsa, eson-omon barcha musofirlar sog' bo'lsin, yurtimizga o'ynab kulib yetib borsin. Gap yo'q. Shukr turgan hamma musofirdagi aka-ukalar, tanish bilish hammaga salom. Haligi tezkor xabar migrantlar ko'rsin deydi, shu hali migrant degan joyni o'chirib turib, musofirlar deb yozib beraman, hech bitsamni. O'ta yomon ko'rgan gapimda shu meni. O'ylada bo'lyo. Gap yo'q. Aka siz bitta mo o'tib bo'lakcha bir narsa degan video kelgan. Bitirib qo'yarasiz. Gapiring. Nima ekan niyat qilib chiqqanmiz Ostonadan? Shu niyatlarni amalga oshirib musofirlar inshaalloh yetib olsin ota-onasini oldiga, farzandlarini oldiga.
Akeye şu cahil bir dua kılalımız değil mi gani? Amin. İnşallah. Amin. Allah'ın. Müsafir dürgenler, şu Müslüman ahli, inşallah. Hacılar gibi varız nasıl? Amin Allah'a be. Yarı yüz bilen bari öyle. Amin. Akeye sağ olun. Sağ olun. Özbek takılın. Özbek'in hikmeti.